arkadan da çukur desem bolardı. Telekanaldan efir ketganda o'sha kelib ozgina yamadi, shu bilan ham ishni to'xtatdim. 11 ming, 12 ming aholi qatnaydi. 3 ta maktab bor, 2 ta bog'cha bor. Umumiy uzunligi 6 kilometrlik bo'lgan yo'ldan 3 ta mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiladigan aholi qatnaydi. 2020 da splashno qilamiz, 2019 da yamaymiz deb va'da berilgan. Mana va'dan ustidan chiqmaydi hali choqacha bular. Ertaga yog'in-sochinda qayib ketsa nima bo'ladi? Yana ko'ch-ko'ch bo'ladi asfaltli. Necha yil bo'lgan asfalt bo'lganiga, faqat yamaydi. Ash yomg'ir yoqqanda yamaydi, yana ko'chib ketaveradi 3 kunda. Chuqur yo'llarni yamashga 71 million mablag' ajratilgan, hozir yamoq ishlari olib kelinyapti. O'sha mana paxta mavsumi bo'lganligi sababli hozir ozginaga bir haftacha bo'ldi, to'xtab qoldi. Tuman markazi qanchalik uzoqlashib borgani sari yo'lning ham holati shunchalik yomonlashib bormoqda. Hatto yo'l chetiga ekilgan mana bunday gul va daraxtlarning ahvolini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Yana bir bora mutasaddidan yo'l bo'yicha izoh so'radik. Chortoq yo'ldan foydalanish unitar korxonasini 263 yo'l bo'limi yo'l ustasiman. Familiyam Abbasov Mamatxon. 6 kilometr bo'lib, shundan 3 kilometri qoplamali yo'l bo'lib, 3 kilometri shag'alli yo'l hisoblanadi. 37 tonna asfalt bosdik hozirgacha. Bu yo'lga hali mablag' yo'l munosabat bilan tashkilotni o'zini ichki imkoniyati bilan bo'lyapti. Zavodimiz 72 yilda qurilganligini munosabat bilan eskirib, ta'mir talab bo'lib, hozir bitta katta motor dvigateli qo'yib qolgan, uni o'ratish uchun berganmiz, kelgandagi asfaltni davom ettiramiz. Hozir davom etadigan asfaltimiz faqat qoplamali yo'lga. Qoplamali yo'lga. Narigi 3 kilometr shag'alli yo'lni juda katta mablag' ketadi, buni 2020 yilga mo'llalashtirilayotgan, uni amalga oshiriladi. Demak, yo'lning yaxshi holatga kelishi uchun yana kutish kerak. Nima ham der edik, mavzuga yana qaytamiz.